o'tirolmasdim. Turib og'ruvdim, tirchilab oyog'imni qimillatib zo'r ovqat yerdim. Menda bir qancha muammolar bor edi. Asosiysi ko'zimda, bo'g'imlarda og'riqlar bo'lardi. Keyin uyqum yaxshi emas edi. Hozir uyqum tiniq, yengil uyg'onaman. Mana ko'zimda chaqnashlar bo'lib turar edi. Ash chaqnashlarim yo'qoldi. Meni qon bosim 180 ga 100 bo'lib ko'tarilib ketdi. Ertalab ham skora chaqiradi, kechqurun ham skora chaqiradi. Doktor chaqirdi, ukollar qildiryapti. Keyin orada menga telefonni berdi. Hali telefonni ko'rib, bali qilib o'tirsam telefonda men sahar kasalim bilan kasallangandim. Meni Norbekov davoladi. Mana 20 yildan beri men kasal emasman, soppa-sog'man dedi. Mirzakarim aka ko'p jurnalistlarda savollarga javob beryapti, suhbatlarda bo'lyapti, har xil hangamalar bo'lyaptiligini ko'rdim. Keyin uni ichida yana turpali qilindiki, biz dori-darmonsiz sog'lomlashtirishda tuzatamiz deb. Ana shuni orqasidan mana kelib qoldim, Xudoga shukr. Allohga besamar shukr, boshim og'riqlari qoldi, davleniyam to'xtadi, qulog'imda shang'illashlar bor edi, ular ham qoldi. Mana ko'zimda chaqnashlar bo'lib turar edi. Ash chaqnashlarim yo'qoldi. Uyqularimni topdim. Bir eshikka chiqib kelgandan keyin tongga yotguncha uxlamas edim. Hozir men chiqib kelsam, men tezroq uxlab olay deydigan darajada uyqumni topib oldim. Oyog'imdagi haligi zirqirashlar yo'q bo'ldi. Xudoga shukr, avvalo Xudo bular sababchi, biz sababini qilyapmiz. Alloh hammamizga shifo bersin. Xalq ishonmaydi. Mana o'zingizlar ishoninglar, tuzalganlarni chiqib gapirtirdilar. O'shani ko'rib, "Voy oyijon, nima qilasiz? Borib shuncha operatsiya bo'lib tuzalmadingiz o'zi." Yo'q, men shunga ishondim, ishonaman. Boraman, ixlos qildim dedim. Allohga beadad shukr. Kechqurun sutkalab uxlamasdim, yig'lab qo'l og'riq bo'lsa-degan, uxlatadigan dorilar taqdir qilmasdi. 2 kun, 3 kunlab oxiri charchab ozgina uxladim. Allohga beadad shukr. O'tirolmasdim. Turib og'ruvdim, tirchilab oyog'imni qimillatib zo'r ovqat yerdim. Allohga beadad shukr, mana bemalol voy 4 soat oyijon qanaqa o'tirasiz deyishdi. Ana endi Allohim o'zi sabr beradi, etishar, o'rgatishar. Mana 4 soat indamay o'tiraman, uyimga borib, o'tirib ovqat yeyman. Allohga beadad shukr, sizlarni bergan ko'rsatganiga shukr. Ikkalavinglar umringlar uzoq bo'lsin, bolalaringlarning rohatini ko'ringlar. Mingdan martabaylar balom bo'lsin. Xursandman sizlardan. Rahmat. Ancha yillardan beri meni uyqumda halovat umuman yo'q edi. Uxlamas edim desam bo'lar. Boshim og'riq qoldi, ozgina uxlab boshim og'rib uyg'onar edim, juda ham og'ridim, kayfiyatim tushkun edi. Umuman dori bilan ham uxlay olmasdim. Bu yerga kelganimda bulardan so'radim, dozani uyqu dorini pasaytirsam bo'ladimi yo ichmasam bo'ladimi deyishdi. Yo'q, pasaytiring, lekin ichmay qo'ymang deyishdi. Men 2 kun pasaytirib ichdimda, shu bilan umuman yig'ishtirib tashladim. 6 kun, 7 kun bo'ldi. Mana bugun dorisiz, shu kungacha dorisiz uxlayapman. Даже dorini ham ichib olib, mana haligi duolar o'qirdim. Uyqum kelsin deb rosa nima qilardim, berishvat qilardim. Hozir lekin umuman o'ylaganim ham yo'q. Dorilarsiz qanday uxlab qolganimni bilmay qolyapman. Maza qilib uxlayapman. Rahmat. Men kutganimdan ham ziyod natija oldim. Tushkun holatda, kayfiyatim yo'q, hayotga qiziqish, charchoq, dangasa, lekin 99-100% o'zgardim. Xudo xolasa onam bilan yana keyingi darsda qatnashmoqchiman. Sizlarga Alloh kuch-quvvat bersin. Mehnatinglarni oqlab bajardinglar. Katta rahmat sizlarga. Mana shu markazni topdim, niyat qilib keldim. Birinchi kunning o'zidayoq oddiy, yengil mashq bajardik. Men yillar bo'ldiki, uxlasam ham xuddiki boshim, miyam ishlayotgan holatda, keyin ertalab uyg'onganimdan keyin kun davomida xuddi boshim eski choynaklarimiz bo'ladi-ku, qaynayotgan holatida yurardim. Bu menga to'g'risi noqulaylik tug'dirardi farzandlarim tarbiyasida ham. Lekin Xudoyimga behisob shukr, birinchi kunning o'zidayoq men chiroyli natija uyqumdan oldim. Va keyingi mashg'ulotlarni bajarish jarayonida men shu narsani bildimki, kayfiyatimda o'zgarishlar bo'ldi, bo'g'imlarimda og'riqlarim bor edi, ular ketdi. Eng menga yoqqan tomoni tanamdagi o'zgarishlar. Ayniqsa tug'ruqdan keyingi terida tirlashlar bor edi. O'shalar hali biz yara chaqa uchun qilinadigan mashqlarni bajarmasak ham ketib qolganligi, eng kattalarini shunaqangi chiroyli bo'lib kichrayib qolganligi
menga yanada darslarga qatnashishga motivatsiya berdi. Men ko'pchilikka tavsiya qilgan bo'lardim, chunki ayni kunlarda nima deydi, shunaqa psixologlarimiz ko'payib ketgan. Ular bunaqangi tarzda, mukammal tarzda ham tanani, ham ruhiyatni tiklab bera olmaydi. Menga yopishqoq xayollar mashqi juda ham yoqdi, zarulyam yuraman. Shu kechagi aytilgan mashqlarni qaytalab mazza qilyapman-da. Shunaqangi odam shunday toza bo'lib mazza qilib yursa bo'lar ekan-ku. Qalbim uyg'ondi, qalbim tinchlandi meni. Qalbim yoshardi. Xudo xolasa davom ettiraman men. Menda bir qancha muammolar bor edi. Asosiysi ko'zimda, bo'g'imlarda og'riqlar bo'lardi. Keyin uyqum yaxshi emas edi. Hozir uyqum tiniq, yengil uyg'onaman. Natijalarim atrofni, o'zimizni anglashni o'rgandim, xotirjamlikni, atrofdagilarni o'z holicha qabul qilishni, kechirimlilikni, ayniqsa shu kechirim mashqi meni qandaydir yengil qildi. Ko'p insonlarni kechirib oldim. Ayniqsa bu sog'lomlashtirish markazida o'qish ayollar uchun juda zarur deb o'ylayman, chunki ko'p ayollar qalbida kechirimsizlik, qanday og'ir holatlar bilan yuradi. Shu yerdagi bilimlarni olishsa, oilalari tinch, osoyishta, xotirjamlik, farzandlar ham yaxshi rivojlanadi menimcha. Shuning uchun hammaga taklif qilib qolaman. Men Qoraqalpog'istondan Dinara. Norbekov markaziga men ham shu Sarvar Bahodirovni intervyusini 2 soatlik intervyusini ko'rib kelganman. Ertalab boshlaganman, kechqurun tugatganman-da videoni. Bo'lib. Keyin tugatgan paytim bo'ldi, boraman. Albatta boraman deganman, chunki menda eng ko'p menga og'riq beradigan narsa o'tmishni o'zim anaqa unutaman, eslamayman deyman, lekin baribir ham yopishqoq xayollar bo'lib yopishib qolganda o'tmish anaqa. Keyin uyqum tinchmas edi. Uxlab turaman, 9 bo'lib ketmadimi, 10 bo'lib ketmadimi, falonchi telefon qilib tashamabdimi? Umuman xavotir bilan, vahima bilan yurardim-da, bugun ishim qanaqa bo'larkin, bugun kunim qanaqa o'tarkin deb. Keyin o'sha narsalar ham o'sha bemalol bo'lib qoldim. Ertalab ham misol uchun 7 mi, 6:30 mi o'zimdan o'zim uyg'onib ketyapman. Oldin 10 mi, 9:30 mi uxlayverardim rosti. Uyquga umuman yengilib qolgan edim. Hozir tetikman. Keyin tongni quchoqlash rosa yoqdi menga. Tongni quchoqlamasam xuddiki biror narsadan ayrilib qolganday bir shunaqa holat bo'lyapti. Главный shu uyqum zo'r bo'ldi. Harakatlarim yengillashdi. Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatdir, shoh satrlarla bezamoq chog'idir umr daftarin. Azizlar, mana qirol va qirolichalar 10 kundirki bizni umr daftarimizga Norbekov markazida o'tdi deb yozilyapti. Alhamdulillah. Bizadagi bo'lgan natijalar nimadan deb o'ylaymiz? Chunki gapirayotgan odamni o'zida amal bo'lsa, u yuqadi eshitayotgan odamga. Ustozlarimizda o'sha amallar o'zlari qilayotgan mehnatni amalini ko'ryapmizki, bizga yuqdi alhamdulillah. Men juda ham xursandman. O'zimga shaxsan keladigan bo'lsak, boya ustoz Durbek, siz ikkita qiyofani chizdingiz-ku, o'shaning ikkalasi menman. O'sha qovog'i osilib turgan, bundan bir 30 yilcha shunaqa bo'lib kelgan menman, даже 30 undan ham ko'proq. Endi bu yoqdagisi mana yaqindagi endi menman de. Chunki o'qituvchilar bilasiz, juda qattiq qo'l bo'lishga majbur. 30 ta 40 ta bolani bir sinfda ushlab turish qiyin bo'lgan, endi pensiyagacha. Endi hozir navaralarga endi men yo ikkinchi tomonni ishlatmasak bo'lmaydi, doim tabassumda. Bunga erishdik alhamdulillah. Sizlarning yordaminglar bilan, ko'rsatmanglar bilan erishdik. Teri bilan ishlash, o'sha bo'g'im og'riqlari, ayniqsa bo'g'im mashqlari menga juda ham yoqdi. Mana shunaqalarni qildirganinglar men yayrab ketdim. Mazza qildik. Men o'zim ana aytsam endi uyalib aytmay o'tirgan edim. Ana oxirgi paytlarda o'qituvchi bo'lganman-da, endi pishib qoladi o'z maktabda o'qituvchi. Bilmayman hammam yoki menmi o'zim yomon haligi bo'ldimmi.
uyda nevaralarim bayram bo'lsa, boshqa bo'lsa, nevaralarim yig'iladi, kelinlar yig'iladi-da. Kelinlar bu tomda o'tirsa, nevarlar bilan, bolalar bilan baqir-chaqir bo'lsa, menchi hali jinniga o'xshab boshqa xonaga qochib kirib ketib qolaman. Kamiga eshikni ham yopib olaman. Kallam shunaqangi bir g'alati bo'lib ketadi-da, og'rimaydi. Kallam g'alati, umuman shovqinli. Nevarani kim yomon ko'radi? Danagidan mag'zi shirin degan gap bor. Yaxshi ko'ramiz. Lekin o'zimning qilayotgan ishimdan o'zim uyalib ketardim. Bir kuni hatto katta o'g'lim o'tiribdi-da, katta o'g'limning oldida bolalaringni tartibga solib o'tir deb uyga kirib eshikni qulflab oldim-da, shu darajaga yetdim. Lekin juda ham bu o'g'limdan uyaldim-da. O'g'lim ham mening dilim og'rimasin deb mendan ko'ra bolasini yaxshi ko'radi. Lekin mening dilim og'rimasin dedim, opa kirib yopib olavering, men o'zim qarab o'tiraman dedi. Keyin kecha Qurbon hayitda yana eksperiment qilib chaqirdim hammasini. Hammalaring biznikiga dedim, biznikida deb yig'ilish bo'ladi dedim. Hammasi keldi, yetaklashib, bilasiz, iloji bo'lsa itini ham yetaklab kelsa, agar tayyor. Hammasi keldi. Xursand bo'lib o'tirdim. Ana nevarlarning yugurgani-yu, chaqirgani-yu, baqirgani hech menga ta'sir qilmadi. Bir ham yaxshi ko'rib, mazza qilib o'tirdim. Birinchi o'rinda onjom Solih, Xudoga shukr, ancha og'ruvlari ketdi. Ancha sal endi Xudo xolsa uyqulari ham Xudo xolsa yaxshilanyapti. Allohga shukr. Ancha nima deydi, rezultatlari ko'p, yaxshi. O'zimnikini ham aytib o'taman, shu kelgan anaqamda, shu mana shu seanslar ham o'rgatganini qiladi. O'zim ham 2 kun 3 kun bo'ldi shu ustozda o'tganlarda aytdim. O'zim ham ertalab shuni dush qabul qiladiganini kirsam, o'sha qo'limni to'g'risini aytaman, hech kimga yetmas edi. Uncha qo'limda mana shunda psoriazi anaqasi bo'lardi. Shundoq mayin bo'lib, terim ham silliq bo'lib anaqa qilib qoldi-da. Shundoq o'zim ham aqlim anaqa qilib qoldi. Ruhim tinch. Haqiqatan men ham juda ko'p asabiylashardim, chunki hamma farzandlarim men ham keserva yo'l bilan dunyoga keltirgan edim. O'shaning uchun juda menda asabiy, juda anaqa bo'lgan edi. Bular ancha ketdi. Insonlarni kechirish juda ham zo'r anaqa qildinglar bu narsani ham. Juda ko'p insonlar baribir kechirimda shu narsa katta men yuragida anaqa bo'lib yotardi. Hamma insonlar ancha insonlarga foyda bo'ldi bu narsa kechirimli. Odamlar yaxshi munosabatda bo'lish, yaqinligi, iliq gapirishlar ham juda ham zo'r yetkazib berdinglar. Hammalarga rahmat. Har doim o'z YouTube kanallarida bo'sh ovqat qilayotganlarimda ham ustozni, ayniqsa birinchi ustozni Norbekov ustozimizni shu har doim ko'p eshitaman o'zi. O'shaning uchun meni olib kelgan edilar. Siz juda ilvalasiz, shuni tushuntirasiz deydilar. Uyda ham o'zi shular juda ham o'zi necha yillardan beri ularga juda anaqaman, o'zi muxlisman. Endi kechadan sizlarni ham ochib o'taman. Kasallik va stressdan chiqish dori-darmonlar siz deganni sizlar 2 oy oldin aniq master klass qilgan ekansizlar. Kechadan kechqurun 10 da namozlarni o'qib bo'lgandan keyin sizlarni eshityapman. Ochib o'tyapman. Juda ham zo'r anaqa qilgansizlar. Rahmat. Juda ham muxlis bo'ldim sizlarga ham.